kosmetologiyadan oldin bozorda, optika bozorida bozorchi bo'lib ishlagan ayol. Tani bo'lmaydigan darajada estafilokok toshirib yuborgan. Xuddi shu voqea menda ro'y bergan. 20 yoshli qizga 17 yil berildi. 3 kun ichida vafot etgan. 7 yil oldin qilgan tatuajim, qoshimdagi mana shu tatuajim butun organizmga ta'sir qilayotgan ekan. Voy, hech narsa bo'lmaydi, mana kegina ozgina qo'yamiz degan. Gelni surib muzlatib qilishgan. 2 kundan keyin men tanib bo'lmaydigan darajada bo'lib ketganman. Nigorafa, men uxlamayman ertalab. Ertalabgacha. Nimaga ne qovoq ichmoq bir yilsam, men ko'zim ochib uxlayman deydilar. Nima ketsam, hozir erkaklar ham men qovog'im tushib ketgan edi, qovoq oldirayotgan ekan deb aytishdi. Haqiqatda bordim, qovog'imni oldirdim, lekin men ertalabgacha ko'zim ochib yotaman deydi. Assalomu alaykum yoshlar kanalining muxlislari. Assalomu alaykum. Doimo go'zal bo'lishga harakat qiladigan xonimlarimiz. Albatta, yana efirda rostini ayting, Turk showsi. Azizxon, bugungi mavzuyimizga o'tishdan avval sizga beradigan savolim, siz ham tez-tez kosmetologga borib turasizmi? Tez-tez borib turishni, hech bo'lmaganda bir oyda bir kosmetolog huzuriga borishni xohlagan bo'lasiz. Pulingiz yetmaydimi yoki vaqtingiz yetmaydimi? Amaliyotlarga pulim yetadi, lekin ba'zi amaliyotlar bor. Qildirganingdan keyin karmoning tugur, sumkangni ham, uyingdagi bor bisotingni ham u yerga tashlab kelishingga to'g'ri keladi. Ha, azizlar, xonimlar va xonimlar, bugungi mavzuyimiz aynan sizlar uchun go'zal va chiroyli qosh ko'zlarni o'zlari bilib-bilmay buzayotganlar mavzusi. Bundan aziyat chekayotganlar kam emas. Keling, birgalikda diqqatimizni ekranga qaratamiz. Assalomu alaykum. Salom berish niyatim yo'q edi, mayli. Ayam har doim o'zining kattalarga, kichiklarga salom ber degan. Men bu videoni chekishimdan sabab erta bir kun yuragim ishlab, pirsib berib o'lib qolsam, sababchisi sen bo'lasan, sen negativchi sen bo'lasan. Nimaga aytayman? Shunday narsa, mana sizlar kirib olasizlardagi internetga mening videolarim tagiga labingni qildirgansan, qoshingni hamma joyini kestirgansan. Ko'zingni unday qildirgansan, miyog'ingni bunday qildirgansan. Birinchidan, mana bashara borki, mana bashara. Bu meniki, meniki. Qoshimni kestirganimni, oldirganimni sababi ishini bilmaydigan, bilmaymi? Pulini olib, pulini halollab ololmaydigan ba'zi billar nima deydi u? Salonchi, mana xullas qalam kim bo'lsa ham. Mana meni munoda maymun qilib tayinlagan edi, mana. Ko'ryapsizlarmi mana? Qoshni ko'ryapsizlarmi? Ami darya bilan Qoshqa daryaning ko'prigi o'rtada shunday. Bemalol o'tib ketsalang bo'ladi, pul to'lamay. Maylimi? Bu qoshni o'chirish uchun menga zarina shuncha pul berib, jonimni og'ritib, qonimni ig'itib, jilab, menga zarina, ha? Oyting qani, menga ham jon kerak, menga bo'lmaman. Bu videoni ko'rgandan keyin kurishingni ham bilmaysan, yig'lashingni ham bilmaysan. Bir tarafdan bu ayolga achindim. O'zbek ayollari ichida xunuklikka da'vogari yo'q deb hisoblayman. Bu o'zbek ayollari kompliment emas, haqiqat bu. Lekin ming afsus, men faqat afsuslandim. Ana shunday ayollarimiz mutaxassisga murojaat qilganlar biron bir sabab bo'lib emas, aksincha go'zallikni yanada go'zal qilaman deb ming afsus, mana shunaqa noqulay holatga tushgan. Studiyamizga kosmetologlardan va kerak bo'lsa jarrohlarning chala ishidan aziyat chekkan insonlarimiz bor. Keling, navbatni ularga beramiz. Menda bundan 2 yil avval o'zimni dugonam, ya'ni o'zini tanish kosmetologiga olib borgan, u aytganki, bu senga ko'p tubikda bo'lar ekan, bu nima deb aytiladi, xato aytib qo'ymay, botoks deyiladimi shunaqa, ozginagina ozganligim sababli mana bu ikkita joyinga qo'yamiz deb aytgan. Men rozi bo'lib borgan. Voy, hech narsa bo'lmaydi, men kegina ozgina qo'yamiz degan. Gelni surib muzlatib qilishgan. 2 kundan keyin men tanib bo'lmaydigan darajada bo'lib ketganman. Yig'lab telefon qilgan. Voy, keling, sizga keyingisi tekin bonus qilib beramiz, bonus qilib beramiz. Boradigan paytimga soatni to'g'ri kelmagan. Palon kuni kelasiz, pismadon kuni kelasiz. Xullas kalam, men professional maskga uchraganligimni bilganman. Bu mening xatoim.
Hatoyimni ta olaman. Lekin o'sha joyda men birinchi borgan savolim, beradigan savolim bo'lish kerak edi. Litsenziyangiz bormi? Qayerda o'qigansiz? Masalan, meni o'sha balkim qon tahlillarimni ham tekshirish kerakdir deb o'ylayman-da kosmetolog bilasizmi? Chunki kichik doktorga borsa albatta so'raydi. Qon suyuqligi to'xtamasligi ham mumkin, de oddiy kichik doktor ham mendan so'raydi-da. Bu hech narsa so'ramagan, juda qattiq qiynalganman. Aytganlaridek undan da ko'proq pul sarf xarajat qilganman. Bilasizmi, bu meni oxir oqibat depressiyaga olib borgandi. O'zi aslida kimlarga zarurat bor kosmetologga borishga? Savol, moliyaviy maqsaddami yoki nima majburiyatidan qabul qilasiz patsientingizni? Ularni pul topish uchunmi yoki zarurat bo'lganda? Men nima demoqchiman? Savolim mazmuni kimga majburiy yoki zarurat bor kosmetologga borishga? Kosmetologga shunday ham borishadi. O'zini balovich qilish uchun. Kosmetologga kelgan o'sha muammolar bilan ham murojaat qilishadi. O'spirin yoshidagi 12-13 yashar bolachalarimizni ham yuziga juda ham toshmalar ko'payib ketadi. Yigitlar, qizlar farqi yo'q o'paydi. Farqi yo'q. Toshmalar ko'payib ketadi. Uyda onasi o'zicha siqib ko'radi, infeksiya tushiradi. Keyin bizaga olib kelishadi. Albatta qo'limizdan kelgan yordamni beramiz. Kosmetolog, kosmetologmi, infeksionistmi? Kosmetolog ikki xil yo'nalishda bo'ladi. Kosmetolog estetist va kosmetolog vrach. Vrach kosmetologni o'sha врачебный образованиясы bo'lishi shart. Estetistda bo'lishi shart emas, chunki kosmetolog estetistlar murakkab muolajalarni qilishmaydi. Lekin ming afsuski, hozirgi kunda kosmetologiyalarga murojaat qilganimizda mana shu inyeksiyalarni, turli xil iplar qo'yilish jarayonlari, botokslar va ming afsuski, ba'zi kosmetologlar hozir ko'krak osti beziga ham qandaydir kosmetologik xonalarda inyeksiya qilinyapti va bu atrofdagilarga o'rgatilayotgan ekan. Buni hech qachon menimcha shifokorlik bilimi bo'lmagan odam qilishi kerak emas. Qudrat, mana siz shifokorsiz, to'g'rimi? Shifokor kosmetologsiz. Oddiy estetik kosmetologlar qanday amaliyotlarni amalga oshirishi mumkin? Qanday amaliyotlarni amalga oshirishi mumkin emas? Hamma joyda qilinadi, masalan, salonda ham, klinikada ham, boshqa joyda ham, dashu uyda ham. Bu narsani taqiqlash yoki biror nima deyish qiyin. Mana bu eshitamiz, daje Amerika, Dubai, Turkiya, ularda ham xuddi shunaqa narsalar bor. Yo'q, ularda bor, lekin qonun doirasidan. Qonun doirasida ko'p joylarda bu narsa chegaralangan, chunki shifokorlik diplomi bo'lmasdan turib, aynan siz aytgan Birlashgan Arab Amirliklarida, Rossiya Federatsiyasida va juda ko'p Yevropa davlatlarida hattoki igna sanchib mumkin emas. Lidokain, ya'ni og'riq qoldiradigan ukol qilishi mumkin emas. Faqatgina shu kremlar yordamida qandaydir og'riq qisqartirish mumkin. Mana shuni aytdim hozir sizga. Agar u mumkin, tushunyapsizmi? Qilish mumkin. Qachonki vrach bo'lsa, sen mana bu ukolni qilgin deb aytsa, inyeksiya, masalan, mezoterapiya yengil bo'ladigan ukollarni aytadigan bo'lsa, agar vrach, masalan, bu estetist bo'ladigan bo'lsa, masalan, men aytsam, bunga haqqi bo'ladi. Lekin o'zi diagnoz qo'yib yuzga o'zi qilishga ruxsat yo'q, hech qayerda ruxsat yo'q. Endi men sizga bitta qisqa ma'lumot aytaman. Men sartaroshga boraman. Sartarosh bilasiz, ko'pincha ayollarniki, erkaklarniki bo'ladi. Ayollarnikida parda to'sib qo'yilgan bo'ladi. Men ko'zim bilan ko'rgan holat aytaman, meditsina sohasida bo'lganingiz uchun. Ukol qiladigan narsa shkopda turibdi, oynali shkopda, o'sha yerda olib qo'y, avtoklab yo'q edi. Avtoklab bo'lmasa ham ishlatishga haqqi bormi ularni? Aseptika, antiseptika qoidalarga to'liq rioya qilgan holatda, inyeksiyalar steril holatda, kvarslangan holatda qilinish kerak. Agar nima bo'ladigan bo'lsa, darajam. Keling, bizlar ko'rib turgan qizlarimizga maslahat sifatida aytib ketaylik. Darajam men vrach bo'lsam ham, masalan, menga ne to'lka, masalan, 7 yillik diplom, masalan, ordinatura, kvalifikatsiya bo'lgan taqdirda ham men ish faoliyatimni yuritishim uchun yana qaytadan litsenziya olishim kerak. Kosmetologga borganda ulardan eng asosiy nimalarini talab qo'yishlari kerak. Bitta xato bo'lgan kosmetologdan birinchi xatosi. Birinchi xatosi mana bu
filler kuyuldu, gel kuyuldu, keyin organizmning qabul qilmasligi. Bu haqda qog'ozga qo'l qo'ydirganda statistikani ko'rsatib, bu qizimiz shunchalik depressiyaga tushib qolmasdi. 3 oylik kursni bitirgan kosmetolog bilan protokol tuzib beradi. Endi insobni xudo bersin, endi biron nima deyish qiyin unga. Yo'q, o'zi aslida mumkinmi? Yo'q, qanishni mumkin emas. O'zimizda o'quv markazlar ko'p-ku, ularni bitirsa bemalol ishlasa bo'ladi, faqat estetist. U yerda mezonlari ko'rsatib o'tilgan, sen nima qilasan? Masaj qilish mumkin. Choy bitirib chiqqan kosmetologdan protokol talab qilishimiz o'rinlimi? Qabul bo'lish kerakmi? U qabulga boryapti. Dastur registratsiya bo'lish kerak. Lazerli apparatlar yoki bo'lmasam lifting qiladigan apparatlar uchun dokument kerak emas. Lekin gradusini yoki bo'lmasa protsentini, niqasini ko'tarib olgani uchun yuzini o'ldirib qo'ygan. Hujayralarini o'ldirib osilib qolgan edi. Bilasizmi, bu yerda ko'p narsa bo'lish. Unga ham kerak emas, demoqchiman, dokument. Ko'p narsa bo'lish mumkin-da bu yerda, tushunyapsizmi? Endi bitta og'iz. Erta-erta salonda plazma deydi. Birinchidan bu plazma qilish, bu spid, sifilis, gepatit degan narsa. Bu juda og'ir narsalar bo'lish mumkin bu narsada. Bu yerda aseptik, antiseptika bo'lmagan. Parallel ravishda u yerda infeksiyani olib kirib tashlayapti. Inyeksiya yo'li bilan emas deb, apparat yo'li bilan deb apparatga o'tib olishgan. Endi apparat bilan buzishyapti yuzi. Oldin yaxshi buzilmadi, endi yaxshi. Endi yaxshilab buzilishyapti, ichidan buzilishyapti. Epidermisi bir besh qatlamini yotdi. Siz ham mana shunday qo'shtirnoq ichidagi mutaxassislar deb aziyat chekkansiz. Men u paytda 21 yosh edim, yuzim juda yaxshi edi, hech narsa qilish kerak emas edi, faqat burnim ustida qora dog'lar paydo bo'lgan, nuqtachalar paydo bo'lgan. Salon ham o'rtog'imning saloni bo'lgan, juda elitni, juda mashhur salon. O'sha kosmetologni menga tavsiya qilib, borgan mana shu opam zo'r qiladilar deb tozalab, par bilan tozalab qo'ygan. O'sha paytda par bilan tozalanardi. Estetist. Men yotgan paytda hech narsani bilmaysiz-ku. Yuvib-yuvib bir narsa qilyaptilar. Anaqa endi ishonch bor-da u yerda salon tanish, anaqa kosmetolog tanish uchun mavqei bor salonda. Mavqei bor. Keyin o'tiribman, qani olib anaqada yuvyaptilar. Tog'orachada yuvyaptilar-da. Hayvonim ketdi deb bir qaradim de. Voy dedim, ma yomon qildilar de dedim. U tazik dedim, nechtasini yuzini yuvgan ekan dedim. Hayolimdan o'tdi shu. Bir oy o'tdi, ikki oy o'tdi, yuzimga tanib bo'lmaydigan darajada aniqa estafilokok toshirib yuborgan, infeksiya tushirib qo'ygan. U infeksiya immunitet pasayganda ko'payib ketib qoladi. Boshqa joylarga ham yuqishi mumkin, quloq ichiga ham, boshga ham, hamma joyga yuqishi mumkin stafilokok. Butun organizmda yursa bo'ladi. Tilla stafilokok, bu stafilokoklarni ichida eng og'iri, eng yomoni, eng yuqumlisi hisoblanadi. Eng ko'p zarar beruvchisi. Bakpasev topshiriladi, o'shanda ham eng yomoni hisoblanadi. Men buni nimadanligini bilmaganman. Birinchi gormonal narushenie deb o'yladim. 12 ta gormonga topshirganman. Endokrinologga bordim. Anaqadanmikan, buqoqdanmikan deb. U ham yo'q. Oxiri kishishniklarga o'tdim. Anaqalarni qonni tekshirdim. Shuncha qog'oz yig'ib, bitta professorni oldiga, dermatolog professorni oldiga borganimda, o'zingiz haqingizda dissertatsiya yoqlasangiz bo'lar ekan. Nima qilasiz shuncha analiz pul berib topshirib? Chunki uji manda depressivni holat bor edi. Umrimda chiqmagan narsa, umrimda hayotimda hech qatimga yara chiqmagan, bu yerda yuzimda toshib yotibdi. Hozir mana shu gapingizga inkor qildilar mutaxassislarimiz. Nimaga o'tanmasdi deysiz? Bitta siz emas, mana mana shu qatorda o'tirgan hamma kosmetologlarimiz baravariga yo'q bo'lishi mumkin emas deb boshlarini chayqatib qo'yishdi. Qanishni o'zi 20-21 yoshini aytyapti, u davrda bo'ladigan gormonal endi hammaga ma'lum narsa. Endi 18 yoshimda o'tgan 21 yosh kattada. Akajon, iltimos. Bo'lishi mumkin. Yo'q, endi u bilan bog'lamadim sizga. Qo'ydi gormonal pishuvoy deb. Gaplaringizga mening e'tirozim bor. Men masalan, Men masalan, hayotimda yuzimda bunaqa ugri degan narsa bo'lmagan. O'sha yoshimda bo'lmagan menda. Lekin kosmetolog, qaysi kosmetologligini aytmayman, nufuzli shahar bo'yicha eng nufuzli kosmetologga murojaat qilganman.
borganimda menam yuzimga muolaja olganimda shunda xayolimdan o'tgandi menam. Xuddi shu voqea menda ro'y bergan. Menga gubka berganda hamma ishlatadigan gubkani. De, yuvali endi degan. Men borib o'sha inyeksiya ukol olingan yuzga, shu hozir teshilgan, hozir qonab turgan yuzga men o'sha gubkani ishlatganman. Lekin xayolimga keltirgan edim men ham. Lekin qarangki, o'sha gubkadan keyin bir haftadan keyin men ham yuzimga qara bo'lmagan. Xuddi siz aytgan holat menda ham kuzatilgan. Men unga 5-6 yillar davolanganman. Xuddi shunaqa stress depressiyaga men ham tushganman. Kulishni men ham unutganman vaqt kelganda. Uydan chiqdim kelmagan. Faqat yillar davomida davolanishga murojaat qilmagan, allergolog qolmagan, kosmet dermatolog qolmagan, kojini vrachlar qolmagan. Men juda ko'p anaqada mutaxassislarda davolanganman. Men xuddi shu hodisa o'sha kosmetologni ishlatayotgan buyumlardan, jihozlardan ko'rganman mana. Dermatolog vrachga borganman. Odam bo'lmaganman men. Hozir aytyapsizlar, mana muammoga duch keldinglar, muammoga duch kelgansizlar. Hurmatli qizlar, lekin baribir boryapsizlar-ku kosmetologga. Endi davolanish uchun boryapmiz. Endi davolanish uchun borilyapti. Ming afsuski, hozirgi kunda kosmetologiyada juda ham nima desam ekan, bardak. Chunki hujjat so'ralmaydi. Kosmetolog buzib qo'ysa kerakli choralar ko'rilmaydi. Masalan, Moskvada agar kosmetolog kimdir yuzini buzib qo'ysa, kerakli choralar ko'rilib, hattoki o'sha qamoq jazosiga ham. Bunaqa chora hali O'zbekistonda bo'lgani yo'q. Lekin kerak. Kerak. Chunki mana 3 oy o'qishadi-dek qizlar, sertifikat olishadi-dek qo'rqmasdan inyeksiya ukollarini qilishadi. Men o'zim shaxsan bitta kosmetologga bilaman. 10 yildan beri hozir faoliyatini ko'rsatib kelmoqda. Qo'sh tirnoq ichidagi kosmetolog ismini aytmayman. Kosmetologiyadan oldin bozorda, optiki bozorda bozorchi bo'lib ishlagan. Meditsinskiy obrazovaniya umuman yo'q. Hozir qo'rqmasdan o'sha vrach kosmetologlar qiladigan ishni, hattoki plastik xirurglar qiladigan ishni qilib yotibdi. Hech qanaqa kerakli chora ham ko'rilmaydi. Maza qilib pul topib. Klienti bazasi bor. Savliya ham shu yerdalar. Savliya qozog'istonlik mutaxassis, ko'p bo'lmadi O'zbekistonga kelganlariga. Ishim bo'yicha Qozog'iston aynan kosmetologiya borasida ancha ilg'or O'zbekistonga nisbatan va qonun qoidalar u yerda ancha boshqacha. Qanaqa boshqacha? Kuchliroq. Kuchliroq chunki bizada Qozog'istonda juda ko'p bunaqa progressivni mana bunaqa narsalar ko'p bo'lgan. Lidokaindan ham odamlar o'lib ketishi mumkin, потому что anafilaktik shok beradi u. Uni agarda shu mutaxassisi o'zini o'pti bo'lmasa, 1-2 minut mana etalar 3 minut ichida birinchi yordam berilmasa, unda u odam ketadi. 7 yil o'qiymiz, 9 yil o'qiymiz institutda. O'qimagan kosmetolog razinsasi qanaqa? Masalan, kichkina bolaga, 1 yoshar bolaga 3-chi etajdan sakradisa sakrab ketadi. Chunki u bilmaydi uni nima kutyapti debdi. A bizaga masalan katta yoshli odamga sakrayin desa o'ylanasiz, voy, sakrasam hozir o'laman-u deysiz. Xuddi shunaqa narsa bor deb aytdi. Masalan, o'qimagan kosmetologlar последствияni bilmaydi ular. Ularni nima kutmoqda, nima bo'ladi? Ular faqat predfaktum bir narsa bo'lgandan keyin voy toba nima qilaman deb shoshib qoladi-da. O'shani bilmaganligim oldini bilmagan bu bezatvetsinskiy keltiradi deb o'ylayman. Tekshirish kerak, ruxsatnoma berish kerak emas. Kvalifikatsiya, masalan, даже эстет, mana эстет 2 sa, bizda Qozog'istonda эстетлер имеют право работать, agarda ularni хотя бы средний медицинский образованиясы bo'lishi kerak. Hech bo'lmasa, shu talab qo'yilgan deb o'ylaydi. Bo'lishi kerak, talab qo'yilgan. Bizda dermatolog manman, dermatologlar har 5 yilda sertifikatsiya o'tamiz, litsenziya olamiz. Litsenziyasiz men даже mana gruppalar Telegram gruppada любой odam O'zbekistonda preparat ola oladi. Даже menga ham preparat ko'tarib kelganlar bor-da. Unaqa narsa bizda yo'q. Gruppaga kirish uchun men diplom jo'natishim kerak. Ishlayotgan joyimni ko'rsatishim kerak. Sertifikatimni jo'natishim kerak diplomdan tashqari. O'shandan keyingina menga preparat sotiladi. Qarang, Rossiyada bunday juda ham noxush holatlar bo'lganini ko'ramiz chunki u juda ham katta davlat va ijtimoiy tarmoqlari juda ham yaxshi rivojlangan va u yerda o'tgan yili mana shunday xato orqali
qamoq jazosi tayyorlangan kosmetologni ham ko'rdim. Sizlarda qanday? O'zbekistonda bu narsaga hattoki ishonish qiyin. Kosmetolog kimdir qamoq jazosi berdi desa hayron bo'lamiz. Yaqinda Shimkent shahrida estet med obrazovaniye srednyi u mamdan yo'q. Lipoksatsiya qilgan. Mumkin emas-ku. Mumkin emas. Xirurg ishi bizaga ham mumkin emas. Shuni olganda, olgan paytda infeksiya kirgan bu ayol rov 3 kun ichida vafot etgan. Shu qizga 20 yoshli qizga hozir 17 yil berildi. Mana shu kerakmi? Odam o'ldirdi, qaysidir ma'noda. Odam o'ldirdi, nepreднамеренное убийство. Unaqa narsa paka mana O'zbekistonda bo'lmaguncha bir narsa bo'lish kerakki, shtub oldin olish kerak. Mana shunday vaziyat bo'lib o'tib, kosmetologdan aziyat chekib, yana o'sha boyitlar uydan chiqa olmaydigan darajaga tushib qolib, ular borib qaysidir mutaxassisga, militsiya xodimiga murojaat qilmaganlar ham bo'lishi mumkin. Hozir bizni ko'rib turganlar, "Oh, meni teman bo'yapti. Men nima deb borib aytaman, kimga borib aytaman? Uyalaman" deyishi mumkin. Shuning uchun agar yo'q demasanglar, ekranga diqqatimizni qaratamiz. Marhamat. Afsuski, mana bu qo'shtirnoq ichidagi mutaxassislarning ishini ko'rib turibsiz. Bunday mutaxassislardan aziyat chekayotganlar nafaqat ayollar, chunki bilamiz, ba'zan erkaklarning qovoqlari, ba'zi erkaklarning qovoqlari osilishga moyil va aynan yaxshi ko'rish uchun ham ba'zilari blefaroplastika operatsiyasini qildirishadi va undan aziyat chekayotgan erkaklarimiz ham. Sanatkor erkaklar ham bor. Sanatkor erkaklar ham bor. Erkaklar ham bor. Yuqoridagi videoda esa kosmetologlarni, permanent makiyaj ustalarini. Afsuski, qanday qayerda ta'lim oldi bilmadim-u, ba'zi xirurglarni qilgan xatolarini ko'ryapsiz. Va mana shunday insonlar keyin borib boshqa xirurgga murojaat qilishga majbur bo'lyapti. Va bir marta buzilgandan keyin murojaat davomida u xirurg hattoki ko'p hollarda oldingi holatiga ham qaytarib bera olmaydi. Birinchi navbatda bu yuzini buzgani mayli, qoshini buzgani mayli, aniq qilgani mayli, lekin ruhiy kasalini faqat psixoterapevt davolaydi. Psixolog ojiz uni oldida. Sababi sindrom dismorfofobiya bor. O'sha undan chiqarish psixotroplar bilan birinchi davolashadi, uni ruhan anaqaga borib qoladi, samoubistvaga, depressiyaga tushib, o'zini o'sha qildirgani uchun ham bo'ladi. Avvalambor bormasdan oldin boshlanadi bu depressiya. Lekin men sizni fikringizga qo'shilmayman, chunki mana shunday operatsiyalar oqibatida ko'r bo'lib qolgan, ya'ni umuman ko'rish degan funksiyasi ishlamay qolgan afsuski bemorlar ham bor. Birinchi bu autofobiyadan boshlanadi, o'zidan o'zi nafratlanishdan. Ikkinchisi bo'lib o'sha masga aytganimdek sindromga aylanadi u. Uni faqat psixoterapevt davolaydi. Birinchi bular sekin-sekin yuzi mana men aytganimdek o'zim borganimdekda birinchi tozalashdan boshlanadi. Keyin sekin-sekin qoshga, ko'zga, sochga, u ko'kragiga uje orqa bo'ksalarga ham o'tishyapti. Hamma narsani qilib chiqishadi. Bu davosi buni juda ham qiyin. Ideal holda holatga keltira olmagani uchun demak, birinchi qadamni qo'ygan inson boshqa to'xtay olmaydi demak. Chegarasi yo'q, chegarasi yo'q, o'shani tushunmaydi. Farzandiga murojaat qilmoqchiman, undan oldin yaratgan suratiga norizo bo'ldingizmi? Natijasini ham jazosi bilan ko'rsatib qo'yadi baribir. Baribir o'shaning uchun bo'yapti bu narsa. Qarang, mutaxassis oldiga boryapti, mutaxassisni muolajasidan keyin u yechim topmaydigan ahvol kelyapti. Demak, bu bor imkoniyat berilgan, yaratgan bergan narsaga norizo bo'lishlikning natijasi deb bilaman. Bir ayol kelganlar,
Yani ula ikinci turmuş bulup bitti erkek etikken, ikide farzantli buluştu, buluşken. O kımagen joyu kımagen, kokregen, laban. Lekin o erkek yani onu taşap gitti. Ayollarga murojaatim, siz o'zingizni borligingizcha seving. Sizni sevgan insonlar sizni borligingizcha yaxshi ko'radi. Ketadigani baribir ketaveradi. Siz o'zingizni emas, ichingizdagi, ya'ni xarakteringizni, o'zingizni to'g'irlang deyman-da. Kosmetologdan aziyat chekib, yuzlariga mana shunday shtrashram paydo bo'lgan mana shu joyda. Keyin yana bitta narsani ta'kidlamoqchiman. Qizlar joylarini ko'pini lablarini shunday ishirib olganini ko'ramiz-da. O'ylashadiki, buni chiroyli deb o'ylashadi. Menga xunuk ko'rinadi. Mana mana kosmetologlarimiz o'tirishdi, o'zligiga unaqa filler qo'yishmagan. Qotdi-qotdi, to'g'rimi? Bizga bitta lavha bor, ko'ring. Tushunmadim. Mani tabiiy chiroyimmi, mani yuzlarimmi tabiiyligini qizlar ko'ra olmasdan videolarimni olib rosa tarqatib, negativ gaplar yozishibdi. Salla oldu mendeki çiroyli bollarin, oldun tabii bollarin. Koçada yürüsallı çaplanıp hemen, ben salla deyken masumdan canun çalıyım. Küfriyle koydursam koyduramam. Deyken çaplanıp yürümeyim ben, tabiiyim ben hak oldan. Men ham kifrik qo'ydiraman. Qani o'rniga flashlarni qo'yishdi. Yo'q, bu hozir trendga aylandi. Men ham kifrik qo'ydirib turaman, lekin shukr labim o'zimniki. Bu videoga keladigan bo'lsak, bu yerda aynan ayol kishi sifatida nima ko'ryapman? Birinchidan, kamida 4 mg botoks. Menimcha, kosmetologlarimiz ha deyishsa kerak. Juda ham chetdan chizilgan lab va uchinchidan bu hammasini menimcha Instagram tarmog'idagi filtrlar orqali bunday labga erishmasa menimcha kosmetolog bu darajada balonni puflaganday puflab bera olmasa kerak. Bu holatda bitta narsa aytaylik, biz mazaq qilmoqchimiz, biz afsuski bu holat bu minus bu. Millatga minus, ayolga minus, bu qizga ertaga o'zining ahvoli kelib olgandan keyingi holatligi minus. Mana shunday insonlar mana shu holatda menimcha sizga murojaat qilib turishadi. Ayniqsa mana shunday lav bilan sizni sohangizda ishlash ham qiyin bo'lsa kerak. Tishga qanday yetib olyapsiz? Assalomu alaykum, o'zim tish shifokoriman. Bu hozirgi qizil lavini ko'rib, ish jarayonim deb qiz esim uchib qoldi. Yaqinda bir bemor bilan ishladim. Keldilar-da, lavlari xuddi shunaqa o'rdek lav desa ham bo'ladi. Shunaqa shib ketganki, men o'zim xijolatman unga qo'l qilishga. Keyin aytaman, "Senim shu qanaqa shu lavingiz xo'jayiningizga yoqdimi?" desam, "Nigoropa to'g'risini adashib qoldim" dedilar. Bitta dugonalari kelibdi-da, lavimni chiroyli qilib, mana forma berib, gel quydirdim. Yursan ham olib boraman deb o'zini dugonasiga olib borgan. U dugonasi uyda bemor qabul qilar ekan. Kelib, chiroyli qilib berasizmi, xo'jayin? "Yo, yo, yo, xo'jayinim sezmi? Yo, umuman sezmaydi" deb shunaqali gel quyib qo'yganki, endi haqiqatda yerlardan kalda ham yitdi yibdilar-da endi lablar uchun-da. Endi men o'zim aytaman, shu yoqdimi seni, endi nima qiling Nigoropa? Siz so'radingizmi sertifikatingiz bormi desam, bor deb aytdi. Endi faqat o'rganganiga aldagan ekan, o'rganganimga endi 2 oy bo'ldi deb aytibdi. Bir kun bitta erkak bola keldi, bozorda ishlaydigan bola. Nigoropa, men uxlamayman ertalab dedi. Ertalabgacha. Nimaga ne qovoq ishnoq pirpirin desam, men ko'zim ochib uxlayman deydilar. Nimaga desam, o'zimni o'rtoqlarim choxon o'tirishganda hozir erkaklar ham men qovog'im tushib ketgan edi, qovoq oldirayotgan ekan deb aytishdi. Haqiqatda bordim, qovog'imni oldirdim, lekin men ertalabgacha ko'zim ochayotaman deydilar. Bu tekshirtirdingizmi? Bu eng katta ayb. Endi borsam, uni ustida men yozib bo'ldim, arizasini yozib bo'lganman. Demak, keragidan ortiqcha terini olib tashlagan. Mana kosmetologlarga murojaatim, mana o'zingizlar filler qo'yasizlar, lekin ishirilgan juda ham ortiqcha filler boshqalarga qo'yasizlar. Men o'zingizlarga qo'ymagansiz. Men ularga tavsiya bermaysizlar. Bu xunuk deb. Aslida xunuk erkaklardan apros qilsak hech kimga yoqmaydi, to'g'rimi? Nima deysiz? Hech qaysi erkakka yoqmaydi u. Menga hech qat qilingan narsa yoqmaydi. Botoksiz, botoks ko'rinib turibdi-da. Bu og'riqli nuqtamga urdingiz. Yaxshi, o'rinli savol berdingiz. Xalqimiz shunaqa soddaki ayniqsa mana yoshlarimizda hozir nima desam ekan, trendmi bu? Instagram o'zi hammani buzib yubordi. Instagramda ko'rishadi shunaqa lablarni, shunaqa figuralarni. Men ham shunaqa bo'lsam, chiroyli bo'lib ketsam kerak deb o'ylagan fikr bo'ladi yoshlarda. Ko'proq yoshlarda bo'ladi bu holat. O'sha 16 yoshdan 26-28 yoshgacha o'sha kategoriyada lab ishirish, umuman hamma joyda hamma joyi ishirish. Ortiqcha
Ortiqcha hajim berish urfga kirdi. Qoshimni bo'yamoqchiman deydi-da, qalang qilib, qop-qora qilib bo'yab olishadi. Kiprik qo'yaman deyshadi, eng uzunini qo'ydirishadi. Labimni ishiraman deb eng katta lablarni tanlashadi. Shuni chiroyli deb o'ylashadi. Yoshlarimizning psixikasi buzilgan. Estetika yo'q. Bilasizmi? Mana Beauty Star go'zallik salonining rahbarman-da. Qizlarimizni kontrolni qattiq ushlaymanmi? Qo'y bersiz chegaradan sekin chiqib ketishmoqchi bo'lishadi mutaxassislarimiz, o'sha go'zallik salonini, o'sha ishchilarimiz, o'sha masterlarimiz chegaradan chiqib ketishga harakat qilishayotgan bo'lishadi. Men kontrolni ushlayman, juda ham ko'p menda o'sha mutaxassislar hammasi bir-biridan bir-biri go'zal-da, o'zi go'zalligi bo'lib turib, yana go'zalligiga to'ymaydi. Erta 3 kunda bitta kelaman ishxonamga-da, kelsam lavi o'zgarib qolgan bo'ladi bittasini. Oshib ketgan bo'ladi normadan. Kelsam yana bittasini kipriga oshib ketib qolgan bo'ladi normadan. Bir pasda yuzi shochkasi o'zgarib ketgan bo'ladi. Oxir urishaman men ham. Nima kerak bor? O'zing go'zalsan deb aytaman. Yana mamini shishirib olib, "Men go'zal bo'ldim" deb o'ylaysizmi? Me'yor bilishmaydi, me'yor. Me'yorni bilish kerak go'zallikda ham. Men o'zi bu narsani qizlarimizga ham, hali turmushga chiqmagan qizlarimizga ham telegram orqali gapirgim keladi. Bu labi shirib go'zal bo'ldim deb o'ylayotgan bo'lsangiz, bu xato deb aytaman. Alloh taolodan hammaga ham o'zini me'yorda go'zalligini bergan. Agar shu defektli lab bo'lsa, men mayli, qo'shilaman shu fikrga. Abdulvasitaga qarang. Buni o'zi me'yordan ortiq yana to'ymaydi, keyin yana to'ymaydi, grammini ko'paytirib borishadi. To'g'ri aytasiz, to'g'ri. Men san'atkorlar ham shu ahvolda, biroq san'atkori chiroyli bo'ldi deyolmayman shu narsa bilan. Sizga savolim shundayki, sizda ehtiyoj yo'qmi? Yoki nega shaxsan o'zingizni foydalanmagansiz kosmetologdan foydalanayotganlarni biron bir narsasidan? Men har doim men kosmetolog bo'lsam ham har doim tabiiylikka intilaman. Mana o'zimda ham oshirib yormaganman, labimda ham gel bor, qoshimni ham bo'yaganman. Inakda kiprik ham qo'yib turaman. Lekin hamma narsani me'yorda qilsiz, u chiroyli bo'ladi. Me'yorda oshirib yorsangiz bo'ldi u. Hozirgi uyda va mana shu salonlarda qo'shimcha xizmatlarni taklif qiladigan kosmetologlarni menimcha pul degan motivatsiya ko'proq oldi sursa kerak. Irodaxon, tasavvur qiling, men keldim, labim shunday. Tabiiy labim. Va men sizdan kamida tepa labimga 1 mg, past labimga 1 mg filler quyishni so'rayman. Buning o'rtacha narxini oladigan bo'lsak, hozirgi kunda 1 mg fillerni bozordagi narxi o'rtacha $50 $500 ham chiqadi. $50 hayotda olmang, chunki u Xitoy orqali kirib kelgan, juda ham past sifatli, sertifikatsiyalardan o'tmagan mahsulot hisoblanadi. Siz mana shunday labga filler qo'ygan bo'larmidingiz? 1 mg'dan mana me'yor deyishdi-da, chunki hamma narsaning me'yori bor-ku. Qo'ymagan bo'lardim. Agar juda ham xohlagan bo'lganingizda 0.5 mg'mi faqatgina lavizni o'sha ichidagi pustatasini to'ldirish uchun qiyam bo'lardim. Lekin 2 ml filler labga bitta protsedurada ketmaydi. Bu yaxshi emasmi? Cho'ntagingizga ko'proq pul qoladi. Yo'q, uni hech qanaqasiga iloji yo'q. Pul uchun menimcha men qilmagan bo'lardim. Men yosh bola paytimda mana yomon blatnoy buvim bo'lganda, rostdan hozirgi yoshlardan ko'ra ancha o'zlariga qaragan Leningradga borib, kundalik sepadigan atirlarni sotib olib kelib sepadigan ayol bo'lganlar. O'zingizlar uchun bilib olinglar qaysi darajadaligini. Lekin o'sha paytda ehtiyoj bo'lganmi, bo'lmaganmi yoki kosmetolog bo'lmaganmi, unaqa o'sma pudra bo'lib o'tib ketilgan. Bugun nega bu darajada qiziqib ketyapmiz? Kosmetologga borligi uchunmi? Yo'llarga ehtiyoj borligi uchunmi? Bunga kim javob bera oladi? Nega unaqa bo'ldi? O'sha kampir mahallamizda hamma olib kampir degan nom bergandi. Qizlar 25 yoshdan uji kollagen yetishmovchiligi organizmda ishlab chiqarilish uji to'xtab boshlaydi, kamay boshladi. 25 yoshda boshlash kerak. O'sha filler, miller nimadirlar quyayotganlar, mening onam xunuk degan bo'lar ekansizlar. Demak, borayotganlar ortiqcha ko'p qilib. Men sizning fikringizga qo'shilmayman. Ayol kishi doimo ideallikka intiladi. Yanada go'zal bo'lish uchun bo'lgan marafonda kechirasiz, su finishga yetib borgandan keyin ham kross yugurishga o'tib ketadi. Shunday bir qiz haqida lavha tomosha qilamiz. Может, лобнуть губа.
чайни будеш? Чай. Мне так страшно. Я бы, хоть бы она у меня просто не лопнула. Я не знаю, мы сейчас пойдем в СМП, в ЦГБ, куда-нибудь. Кто-нибудь может сказать, что мне делать? Они растут с каждым просто часом. И вот в этом я буду аллергия. Она мне не помогает. У меня губы до носа. Bu qiz labiga siz o'ylagandek juda katta miqdorda filler qo'ymagan. Bu qiz tepa labi juda ingichka bo'lgani sababli bu blogger qiz tepa labini o'zini shaklini to'g'irlash uchun, ozgina shirish uchun kosmetologga murojaat qilgan va qanchadir miqdorda filler qo'ygan. Kichkina bitta shpritsda deb aytgan, bilmayman, endi u katta shprits bo'lishi mumkin, kichkina. Asosan 1 mg bo'ladi va qora kiyimda olingan video ertasi kuni, oq kiyimda esa indingi kuni. Fillerlar shu darajada inson organizmida shunday reaksiya berib yuborishi mumkinmi? Bo'lishi mumkinmi? Siz yangi aytib o'tdingiz o'zingiz. 50 dollarlik fillerga ishonma dedingiz-u, tipa shunaqangi qo'yilgan bunga. Agar original litsenzionni bo'lsa hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Bu 2 kun, 3 kun bo'ladi degan narsa bunaqangi muammolar bor. Har kosmetologlar kunda kunora to'qnashadi bu narsa bilan. Bu katastrofa emas bu narsalar. Prosa atyok berish, nimalar suv yig'ishlar ish narsa emas. Endi sifatsiz, nelegalni fillerlardan foydalansa ko'pincha shunaqangi qoladi. Bu qiz labini o'ziga keltirish uchun deyarli bir oy vaqt ketdi, lekin 100% labi o'z holiga qaytgani yo'q. Ota-onalarimizga murojaat qilmoqchiman. Mana bu qizam yosh. 20-22 bor. 22 yoshlik qiz. Shu yoshda aytvaman, bola bo'ladi-da. Farzandingizni nazoratga olinglar. Qo'liga pul bermanglar, bu muolajalar qimmat turadi. Ruxsat bermanglar ota-onalar. Keyin bu yoshdan o'tgandan keyin bola chaqali oila qurgandan keyin bu holat o'tib ketadi. Lekin O'zbekiston san'at vakillarini olib qarasak, hozir o'rtacha 35 yoshli san'atkor ayol xonandalarning har ikkinchisining labida shunchaki filler emas. Juda ham ko'p miqdorda fillerni uchratishimiz mumkin. Mumkinki, bu texnikaga ham bog'liq. O'pitga bog'liq. Preparatga bog'liq, professionalizmga ham bog'liqdi. Masalan, lab ishirganda ko'kartmasdan, atyok qilmasdan, chegaradan chiqmasdan qilish imkoniyati 100%li bor. Bu noto'g'ri o'qigan joylar, mana bir kunda, bir kunlik o'qishlar ham bor Toshkentda. Bir kun, bir kun. Men hozir borib bir kunda kosmetologlikka o'qib, 500 ming so'm to'laysiz. Sizga ko'rsatib berishadi, borib ishlayverasiz. Sizga vijdonan javob bering. Siz oldingizga bir qiz keldi. Yosh, shu aytganingiz 20, 21, 22 yosh, boring 25 yosh qiz. Unda ehtiyoj yo'q tash qaralishida. Qaytarib olgan holingiz bo'lganmi yo'qmi? Oldimga solib haydayman. Aktyor aktrisalarimizga mana shu plastik xirurgiya, mana shu botoks degan narsalarga juda qattiq qaralyapti. Kim shu narsani ishlatsa yuziga darrov. Endi bitta savolim bor. Bitta muhim narsani aytib ketay, iltimos. Men hozir kineziolog degan vrachni bilasizlar, doktorlar eshitgan bo'lsa kerak, pozvonochnikda grijani yoki bo'lmasam oyoq og'riqlari uchun bordim. Borsam menga bilasizmi nima dedi? Umurtqa pog'onasi. Oddiy tatuaj qoshimga 7 yil oldin qildirgan tatuajimni hisobatiga men butun organizmimni hozir davolatyapman. Sababi energiya yo'qolib qolgan, zalga boraman, yaxshi shug'ullana olmayman. Boshqa joylarimdagi defektlar, kasallar. 7 yil oldingi holatda oqibatini aytaman. Savoliyam javoblar bor ekan. Professor qiziman, to'g'risini aytsam, stomatologga ham, anaqaga ham biz har doim davolanib yurganmiz. Hamma biladi. Hozirgi kunda ba'zi kosmetologlar qaysi fillerni qaysi mijozni yuziga qilayotganini ko'rsatib, ba'zilari rasmga ham oldiradi. Chunki bu filler bilan qandaydir organizm chiqishmasa, birinchi yordam ko'rsatayotganda vrach
qanday ekanligini bilish kerak. Chunki u fillerni organizmdan chiqarish uchun ba'zida gerinni daza. To'g'ri aytdimmi? Shu ba'zida esa boshqa preparatlarni qilish kerak bo'ladi. Hozirgi ba'zi 6 oylik kursni chala-chulpa o'qigan kosmetologlarimiz qaysi preparat qilasiz desa, u mening shaxsiy sirim. U meni o'zim o'ylab topganman. Bir qancha preparatlarni qorishmasidan tayyorlayman degan javoblarni ham hozirgi kunda kuzatishimiz mumkin. Azizlar, agar siz borgan kosmetolog aynan shunday javob beradigan bo'lsa va bu ichida nima borligi noma'lum kokteylni yuzni ichiga inyeksiya orqali yuboradigan bo'lsa, oyog'ingizni qo'lingizga olib qoching. Ertaga sizni qutqarib qola olmasligisi mumkin. Chunki mana shunday kokteyllar oqibatida qo'shni davlatimizda bir yilni ichida 5ta ayol vafot etdi. Mumkinmi? Kosmetologlar men bu afterlik kokteylimni tayyorladim va shuni qilyapman deb nima preparat qilayotganini ko'rsatmasligi mumkinmi? Har bir inson kelgan paytda haqqi bor so'rashga, qanaqa preparat, keyin proizvoditellarni korobkasini ichida nakleykasi bo'ladi. Biza nakleykasini bittasini kartamizga yopishtirib yozib qo'yamiz, bittasini o'zlariga berib yuborishimiz kerak. Chunki keyingi muolajaga kelganda men ham esimdan chiqib ketishi mumkin. Men bilishim kerak bu insonga nima qildim. Shunaqa narsalar proizvoditel o'ylab qo'ygan, lekin ko'pchilik ko'rsatmaydi. Kechkini ozib ketdim. Juda ham men majbur bo'ldim, savol berdinglar, nimaga qildirdingiz? Majbur bo'ldim, rostdan ham mantlarimni ozgina ko'tarishim kerak edi. Aytdilarki, 180 dollar turadi dedilar. Agar o'shani menga 100 dollar deganlarida men rozi bo'lmasdim. Voy, tufta bo'lsa kerak derdim. O'zlarining kasallari. Ha, shunaqa dedilar o'zlari, lekin menga tubikni bermadilar. Оказывается, ozgina muddat o'tgandan keyin qonim quyilishni boshladi. Men davlat bolnitsasiga yotdimda, nevropatolog shifoxonasiga yotganimda nevropatologim menga назначение berdilar, омолаживающий buni kosmetologlar ham ishlatadi. 5 marotaba oling kapinitsada dedilar. Men uni uyimdagilarga berdim. Uyimdagilar aptekadan sotib olib keldi. Xuddi o'sha preparat 130 ming so'm turar ekan. Pul bordi. Tushunarli, mana hozir yolg'onlar bor ekan. Bugun mana shunaqa bo'layotgan noqulay, noto'g'ri holatlarda qaysidir ma'noda sizlar ham ishtirokchisizlar. O'zingizlarni qayerida ayblay olasizlar mana shu holatlarda? Ayniqsa bu o'sha mana labga filler deyishyapti. Labga filler qilishdan oldin albatta stomatologga borganmi, yo'qmi? Lidokainga allergiyasi bormi? Shu narsalarni hozirda ko'pchilik kosmetologlar surishtirmaydi. Stomatologga nima aloqasi bor? Stomatologik proseduralar labga filler qilingandan keyin 2 haftagacha mumkin emas. Chunki o'sha fillerlar o'z joyiga yotib olishi kerak. Ertaga atoklar, o'sha travmalar hammasi joy-joyiga kelib olishi kerak. Demak, lab, tish hammasi bog'liq ekanda. Hamma narsa bir-biriga bog'liq. Bir savol bor. Kosmetologlar xato qilib qo'ygandan keyin jabrdiydi odam, ularning mijozlari bo'ladi. Ularga nisbatan huquqiy qarashlar haqida savol bermoqchiman va ketidan yana bitta savolni bir to'la beraman. Kosmetologga borgandan keyin uni burni uzun bo'lib ketishi mumkin, katta bo'lib ketishi mumkin, yoki kattasi kichkina bo'lib ketishi mumkin. Yuzlar o'zgarishi mumkin, hattoki hujjatni almashtirish darajasigacha ham keladimi va bunga huquqiy qarashlar qanaqa? Bir narsaki, bizada amaldagi jinoyat kodeksimizda bevosita shifokorlarni o'zining bir statyasi bor. Ya'ni jinoyat kodeksining 116-modda bor. Ya'ni kim kasbga oid vazifalarni lozim darajada bajarmaganligi uchun jinoiy javobgarlik bor. Hozirgi kunda aksariyat shifokorlarimiz agar ma'lum bir xato ishlar qilib qo'yadigan bo'lsa, mazkur modda bilan jinoiy javobgarlikka tortilib kelinyapti. Bitta bu kosmetologiya emas, boshqa xirurgiya ham, boshqa turli sohada. Hozir o'sha lozim darajada bajarmaganda shaxsga o'rtacha yoki og'ir tan jarohati yetkazilgan bo'lishi lozim. Endi u shaxs murojaat qilishi kerak o'zi. Shaxs albatta huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga murojaat qilgandan keyin tegishli tartibda sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlanadi. Ekspertlar og'irlik darajasini belgilab beradi. Og'irlik darajasiga qarab turib, qismlari bor. 116-moddani bir necha qismdan iborat. U yerda og'ir va o'ta og'ir jarohat yetkazganlik uchun javobgarlik bor. Odam o'limiga sabab bo'lganlik uchun javobgarlik bor va odamlar o'limiga sababchi bo'lganlik uchun javobgarlik bor. O'sha og'irligiga qarab borganda
oxiri o'sha eng og'iri o'sha odamlar o'limiga sabab bo'lgani uchun ozodlikdan o'sha 8 yil muddatgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi mavjud. Amalda bormi shunday jazoga tortilganlar? Kosmetologiya sohasidan ma'lumotga ega emasman. Quloqni yopishtirish, xirurg qiladigan amaliyotni kosmetologik xonada kosmetologlar qilyapti. Institutda o'qigan insonlarga murojaat qilmoqmi? Agar hammamizda masalan, hammada 22 ming, 3 ming klient bor. Shular bilan gaplashib to'g'ri tushuncha berilsa, ular uyda, atrofda, muhitda o'rtoqlariga etiladi, shu narsa kamayadi deb o'ylayman endi. Hozirgi ko'p kosmetologlar yo'nalishini o'zgartirib yuboryapti. Bu hazillashyapti inson hayoti bilan. Plastik xirurgga aylanib olishgan. Qoshlar tortilyapti. Menimcha buni ildiziga taqalsa tekshirilmayapti. Choralar ko'rilmayapti. O'shaning uchun hamma bilganicha. Hurmatli mutaxassislar aynan kosmetolog murojaat qilyapti. Bu holatda tekshiringlar. Bizning xalqimiz sodda-da, talab qilib olishi, chora ko'rishi andisha qiladi, uyaladi. Yo bo'lmasa uydagilardan bekitib kelgandan keyin jim bo'ladi, ish orttirib qo'ygandan keyin. O'shaning uchun kosmetologga borishdan oldin uni yaxshilab bilib, mayli, mezoterapiya olmoqchimisiz? Internetga kiring-da, ma'lumotni o'qib chiqing. O'zi nima bo'lmasa. Da. Internetda hamma narsa bor. Botoks nima? O'qib chiqing. O'qishi bilamiz. Internet bor, telefon bor hammani qo'lda. O'sha xohlayotgan muolajangizni internetdan o'qing. Hammasi yozilgan. Sizga o'sha yerda kerakmi, kerak emasmi, o'zingiz bilib olasiz. Kosmetologlarga boryapti, masalan, xirurgik proseduralarni olish uchun. Menimcha praktikaga agar murojaat qilayotgan patsientlar agar xirurgik prosedura uchun ulgurmaydi xirurglar. Agar ishiga hamma nimaga boradigan bo'lsa, keyin birinchidan qimmat bo'ladi. Nimalarning ishi xirurglarning, конечно, hamma analizga topshirtiradi, hokazo. Bular o'zimiz xalqimiz shunaqa qulayini ko'rayapti-da. Biroq nima deyish qiyin narsa. Bunga qarshi qanday kurashishlar mumkin? Men bir narsani faqat bilyapman, sizlar assotsiatsiya tuzib, mana shunday tarmoqlarga joylaganlar ustida kerakli joylarga ariza bilan hammangiz barobar murojaat qilsangizgina menimcha mana shunday qo'shtirnoq ichidagi kosmetologlar ancha kamayadi. Hamma jim o'tirar ekan, bular ko'payib ketaveradi. Elakka solib elasak, professionallar bilan noprofessionallar chiqib ketadi. Kolonistikalarni professionalligiga kafolat bera olasizmi? Professionalligiga kafolat beraman. Men o'sha professional bo'lgan uchun. Nima bilan kafolat berasiz? Dokument bilan. Bilasizmi? Ha, dokument bilan, sertifikatlar bilan, shart qilib qo'yilgan sharoit bilan. Bilasizmi, men salon ochganimdan beri bir necha kosmetologlar kelib ketishdi-da. Kosmetologlardan o'zim qoniqmadim. Kelgan kosmetologlar men 10 yillik kosmetologman deb keldi. Men so'radim, meditsina образованияңыз бормы деп сорадым. Бар деди. Кейин мен ишке алып койдым, алып койгандан кейин мен уни ишларын кузаттым албатта. Кузатканда уколларда қолы титрашдан уже пайқадым. Пайқадым, өзімге ham ishlaganda men birinchi bo'lib hamma mutaxassis yenga olsam, birinchi o'zim kiraman, xuddi kronikka o'xshab. Men qo'lni ishlashdan bilib olaman, urvinini ishini bilib olish uchun kiraman-da. I kosmetologga kirganda qo'li titradi. Keyin bo'ldim, yo'q, bu meditsina образования emas. Yana ham chuqurlashib so'radim. So'raganda 6 oylik mutaxassis ekan, meditsinada o'qigan ekan. Keyin bo'shatib yubordim. Keyinki yana bir ikkitalari keldi, ular ham aldab kirishdi menga. Meditsina образованиям bor deb, keyin oxiri bilasizmi? Bo'shatib yuborib, kosmetologlarni ko'pini o'zim yaxshi kosmetologga murojaat qildim-da, meditsina образованиясы borligini bilgandan keyin o'zim chaqirib oldim kerak bo'lsa. Dey, mana shunaqa mutaxassisi meditsina образованиясы. Meditsina образованиясы yo'q ekan deysiz-da, sizga o'xshagan salon yuritadiganlar juda ham ko'p-da. Masalan, siz meditsina образованиясы yo'q. Ularning meditsina sohasidagi bilimini tekshirish uchun o'zida odam bilim bo'lish kerak-ku. O'zida bilim bo'lish kerak. Albatta, men o'zim meditsina образованиям bor. Men o'zim akusherlik образованиям bor. Men o'qiganman va ishlaganman roddomda kerak bo'lsa. Qiziq statistika bor-da. Hozirgi kunda qizlardan qaysi hunarni o'rganmoqchisan yoki o'rganyapsan deb so'rashsa, 3ta sana javob berishadi. SMM, massaj va kosmetologiya.
Şu derecede kosmetologiyada pul kop mu? Ortaça kosmetolog oyda kanca pul kopadı? Şakırt olamandı diz ki sizge soğan. Kızlar bir korge o tarafki intilişmeyetkendir. Ne pul kızıktır vattı mı lan? Yok ki soğan nama kızıkarlı cevabı var. Kanyasını birinci oran pul kızıktır adı pul. Katta mı pul? Yeterli derecede. Kanca pul topas? Endi mani topishim bilan boshqalarniki har xil u endi uzoq yil ishlagan kosmetolog qancha topishi mumkin? Yaxshi uyda yashab, yaxshi maoshlar olish. Bularga bering mikrofonni. Siz oling. Qanaqa darajada ishlashingizga, mehnatingizga, bilimingizga. Aynan sizlarni rezultatga bog'liq. Miqyosingizdagi, sizlarni bosqichingizdagi. To'xtang, qiynamang. Aziza, qiynamang. Mana boyiga savol uzatdingiz-ku. Masalasida muammo bo'ladi. Yo, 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 to'xtang. Mana hozir yaxshi gapirdingiz. Nimalarga yetishib beraman chiqarib olaman. Shuni ayta qoling. Ha. Bu oydagi hamma narsani pozvolat qila olaman. Chet ellarga xohlagan vaqtim uchib keta olaman. Maza qilib yashashga pul yetadi. Erkak kishiga ko'proq pul kerak. Masalan, dermatolog bo'lsam, masalan, men bitta oddiy narsani aytaman-da. Kuniga dermatolog, kosmetolog bo'lsa, faqat dermatologga pul deymiz, men ikkita joyda ishlayman. Masalan, 100 ming konsultatsiya. Masalan, o'shaning o'zi 1 million bo'ladi, mana yozib berishim turadi bir kunga. Masalan, 10 ta bemor ko'rsam. 10 ta bo'lsa, 10 ta, 20 ta bo'lsa, men 20 ta ko'raman, ba'zan 30 ta ko'raman. Bu mening konsultatsiyam. Yo'q, konsultatsiyangiz haqiqatni aytganda arzon ekan, chunki yaqinda bolalar psixologini bir martalik konsultatsiyasi 500 ming ekanligini eshitdim. Men kosmetologman, dermatokosmetologman, haqiqiy kosmetologman. Kvalifikatsiya qilganman men, shuning uchun. Hozirgi kunda boshlang'ich kosmetologlar qanchagacha pul topishi mumkin? Mehnatiga yarasha bitta oilani boqishga yetadi. Demak, u 5 milliondan oshiq. 5 milliondan oshiq. Men tushunmayman hozir kosmetologiyada har xil topishmoqmi? Hozir bular aytadilar, mashina, uy joy, chet elga dirasi bitta oilani boqish. Men boshlang'ich dedim. Mehnatga yarasha. Mehnatga yarasha. Aytib o'tish kerak, kosmetologiyada preparatlar tekin kelmaydi. Ha. Preparatlarda masalan, yaxshi brendovi, haqiqatda ishlaydigan O'zbekistonda sertifikatsiya olgan, Minzdravdan o'tgan preparatlar bilan ishlaymiz. Ular ham arzon turmaydi. U tovar oborot bor. Usiz yaxshi kosmetolog bo'la olmaysiz-da. Shunisi ham bor. Masalan, bizga mana shuncha pul topish uchun, shuncha mehnat qilish uchun, astoydil, mana shu patsientlarning gaplarini eshitish uchun, miyangizning nima bo'lishi bu juda ham qiyin narsa. Men vrachlar bor, kosmetologlar bor, to'g'risida erkak kishilar juda ko'pchiligi tashlab chiqib ham ketyapti. Zo'r-zo'r vrachlar. Gap ko'tarolmaydi. Sizning 10 yillab qilgan o'qigan mehnatingizda boshqalar arzimagan narsa uchun nima qilib tashlaydi? Yerga urib tashlaydi. Tinchgina o'sha konsultatsiyamda o'tiraman deydi. Masalan, seminarlarimiz bor, bizning juda ham qimmat turadi buning bilimi. Masalan, meditsina boshqalarda bor-ku, bizlarga masalan o'zlari chaqirishadi, bepul hamma narsa. Nimada kosmetologa bir kunligi eng kamida 1 milliondan boshlanadi. 6 million so'mgacha bir kunlik darslarimiz, 7-8 millionlik darslar ham bor. Bir kunlik. Mana shu bilimni o'rganish uchun biladiganlar boradi, bilmaydiganlar bormaydi. Mana bizlar borib, mana professional degan gap ketyapti-ku, tushunyapsizmi? Mana уже 6 yil bo'lyapti kosmetologiyada, уже O'zbekistonga endi kiryapti kosmetologiya, hali rivojlanib ketadi. Ну, baribir o'rganishingiz kerak. Hech kimga tanasiga tegishga etmagan bo'lardim. Sababi hozirgi kunda u juda mashhur bo'lishi mumkin. Mana hozir tishlarni qilishyapti. Viner. Viner tishlar qilishyapti. Hali biz bilmaymiz. Oddiy viner tishi orqasidan tish yegan qurtni orqasini pochka ishdan chiqar ekan. Bitta dona tishingiz qurtlagan bo'lsa, pochka ishdan anaqa pochkaga ta'sir qilar ekan. Shunaqami? Hali bu muolajalar 10 yildan keyin, 20 yildan keyin qanaqa effekt berishini bilmaymiz. Men bitta ayol bilaman, bundan 5 yil oldin, 6 yil oldin ko'kragini, yuzini, hamma oyog'ini qilgan, hozir onkologiya bo'lib, kojani onkologiya bo'lib, ko'chaga umuman chiqmaydi. Teri saratoni. Quyosh ko'rish mumkin emas. Umuman uydan chiqmaydi. Shu ahvolga kelib qolgan. U atigagina bir bo'lgan bo'lsa 5 yil yoki 10 yil bo'lgandir. Lekin biz hozirgi qilayotgan protseduralarimizni 10 yildan keyin qanaqa ekologistik ta'sir qilishini bilmaymiz biz. Ekologiya bo'lgan sirdaryoli ayol. Gap.
Var mı burası? Görmedik ki. Demedik ki. İyi mi ne uzun su... Yok. Akacan. Sıkpatlaşkendim. Silikon kıyan o... Gapingiz borku, o'sha hammaning nomidan de, mana shu yoshlar kanalini dunyo ko'radi de, aynan mana shu. Albatta, ko'rayotgan uchun gapiryapman. Endi o'ylab ko'ringchi, sizning gapingizni unday qildirma, bunday qildirma, bu sizning fikringiz bilan qanday o'rtoqlashish ham mumkin, o'rtoqlashish ham mumkin emas. Har birta biz qilayotgan preparatda, masalan, bu tiks qildingmi, botulot toksinini yarab protein 6 oyda, 8 oyda chiqib ketadi. Akajon, o'zingiz baya biz 50 dollarli protsedura preparat bor dedingiz, 500 dollarligi bor. Dediniz. Ben kosmetolog mu, vəlçə məs mə, xirurg məs mə. Ləkin siz 500 dollarligini mənə qılarsınız, başqa adamla 50 dollarligini qılıb sizdən köp pul tapıbdı, deyil? Doppa doğru. Bu gəpi. Ulanı defektini keyin yillə davamıdı, sizi aldınız ki siz hatta ki toğurla vermiyisiz o şanı. Qışıq labını toğurla vermiyisiz, səbəbi qanaqı preparat qıganını bilmiyisiz. Mənim ablaqları bor ekan, leçeniya qıba gəldi. Mablag'i bo'lmasa nima qiladi? Bilib bilmasdan borish kerak emas. Yuzimizda bizani eng qimmat organimiz. Yuzni to'g'irlash qiyin. Sochingizni kestirasiz, buzib qo'ysa o'sib ketadi. Lekin bu yuz ham ko'rinib turadi. O'shaning uchun shunaqa depressionniy holatlarga tushib qoladi inson. Borishdan oldin yana o'sha gapni qaytaraman. O'qinglar. Men bitta gap aytib o'taman-da. 2017 yıldan beri şu vaqtgacha 4000 ga yaqin filler qilgan ekanman. Biron tasorot bo'lmagan. O'zbekistonga qaysi filler kirib kelishi mumkin? Qaysi biri zararli, qaysi biri zararli emas? O'shani kim kontrolga oladi? Qanaqa buni javob beradi? Buni bular kontrol qiluvchi emas-ku. Vazirlik qaramasa, tamojni qaramasa, aeroport qaramasa, kim javob bermaydi-ku unga? Yo'q, men aytayotganim preparatlarni nazoratga olinmayotgani sababidan og'ir holatda yuz beradi. Jabr ko'rishyaptida endi har kimlardir jabr ko'radi. Mana roliklarni ham ko'rdik. Agarda o'sha tegishli huquqni muhofaza qilish idoraga murojaat qilib, ularning javobgarlik masalasi ko'rilsa, o'sha qilingan barcha sarf xarajatlari, moddiy zararlari hamda ma'nan azob chekkan ma'naviy zarari ham undirib beriladi. Savolim bor edi. Hozir Instagram qayer ko'rsa juda ham behoyo operatsiyalarni qo'yib ko'rsatishyapti-da. Juda ham uyatli holat, or nomus qolmadi-da, uyat qolmadi. Mana shularga chora ko'rsib bo'ladimi? Bor-ku, masalan, huquqni ichki ishlar idoralarida bevosita kiber xavfsizlik bo'yicha menimcha tegishli bo'limi bor. O'sha kiber o'sha qola, men shuni tushuntiraman. Kimdir murojaat qilish kerak edi. Bugun bo'lgan muhokamamizda qatnashganlar kosmetolog bo'ladimi, stomatolog bo'ladimi, yurist bo'ladimi, jabrdiydalar bo'ladimi? Men bir narsani aytaman, hammangizga butun rostini ayting shu jamoasi nomidan. Xullas kalam ana shu qatnashganlarning hammalariga rostini ayting ijodkorlar nomidan alohida minnatdorchilik bildiraman. Tomoshabinlar nomidan ham eng xursandligim bugun jamiyatimizda kezayotgan holat, yoshlarimiz orasida va maktabda bu narsalarga hech kim befarq emasligi uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Va tomosha qilayotganlarga bir narsani aytaman. Yaratgan bizga nasib qilgan jismingizni va o'zingizni ehtiyot qiling. Yoshlar kanali Rostinazing teleshousi edi. Xayr, salomat bo'ling.